Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bir shaxsga nisbatan ikki xil qarash. Yaqinda sayohatga chiqqanimda Pol Brekni 120 yoshga kirish mumkinmi degan kitobini o'qiganimda bitalari kelib, "Qanaqa kitob o'qiyapsan?" "Mana shu kitobni o'qiyapman." "Ha, mana shu odam sog'lik targ'ib qilib, ochlik bilan har qanday kasallikni yengib olsa bo'ladi. Odam 120 yoshgacha kirsa bo'ladi, sog'lom" deb o'zi vaqtliq shu ochlikdan o'lib ketgan-a. Do'llar, yo'q, nima adashyapsiz? Ozgina o'qish kerak. Sal bo'lsa ham qiziqishlik kerak. Unaqangi o'lmagan bu odam. Birinchidan, u odamning qanday o'lganligi umuman menga qizig'i yo'q. Menga eng qiziq bo'lgan joyi bu yerda. Mana shu odam 81 yoshida. Diqqat bilan eshiting. 81 yoshli odam shiddatli to'lqinda, shiddatli to'lqinda surfing uchib yurganligi. Ana shu to'lqinda surfing uchib turganda kuchli to'lqin keladi-da, noto'g'ri harakati bilan dumalak ketib qoladi. Va shu bilan shifoxonaga tushadi. O'shandan boshlanadi unda xastaliklar. Va yurak xuruji bilan o'tdi degan tashxis qo'yiladi. Ko'p ma'lumotlar bor, eng anaqangi ishonarli, ko'p urg'u berilgan joyi mana shu bo'lyapti. Meni qiziqtirgan joyi, shu odam shu yo'lni tanlab, mana shu yo'lda odamlarga targ'ib qilib, 81 yoshida ham ochiq okeanda surfing uchib yurganligi dedimda, kitobni o'qishga davom etdim. Bir shaxsga nisbatan ikki xil qarash bo'lyapti bu yerda. Buni hamma joyda kuzatsalar ham bo'ladi. Siz shaxsga nisbatan qanaqangi fikrda bo'lyapsiz? Dunyodagi odamlarga nisbatan, dunyoda bo'lib turgan ishlarga nisbatan qanaqangi fikrda bo'lyapsiz? Tubdan farq qiladi.